Assalomu alaykum, obunachilar. Mana sotiladigan bir dona ena bolamiz bor. Bolasi xo'naji. Mana makni ko'rib ko'rasiz, o'ta chiroyli ekan molni. Makni ko'r, janob, mana akalar. Makni ko'rdinglar, o'ta chiroyligidan. Mana ena bola sotiladi. Yelinlari ham o'ta yumshoq. Jonivor qilt etmaydi, xudo xohlasa. Mana kachir mana. Kachir bo'lib shu jonivorlar. O'ta yuvosh va напор ni qarab pastlar akalar. Sotiladi. To'ra apparat ishlaydi mana. Ana o'ta yumshoq. Maza qilib sog'adigan akalar. Maza qilib sog'adi mana, xudo xohlasa. Mana baklar. Mana ena bola, bolasi mana, bolasi ham kattagina akalar. Xudo xohlasa o't yeyapti. Mana bolasi ham o'tga kirib qolgan mana taglari. Mana xudo xohlasa sigir quvoladi-ku. Mana jonivor, mana qarang. Joningni och bakingni jonivor mana. Mana bak. Mana. Mana baklar akalar. Xudo xohlasa mana molimiz. Ena bola bolasi. Mana akalar bo'ylari xudo xohlasa yerga tegib turibdi metrimiz. Kechani mana bu mana. Mana bo'ylari akalar ko'raverasizlar. Mana shu yerda turibdi metrimiz. Bo'ldi, xo'sh, shu molimiz mana. Mana akalar shu molimiz sog'ilish jarayoni o'ta yuvosh xudo xohlasa. Sutini paqir sog'ib bo'lganda yana bir ko'rsataman. Mana akalar molimiz sog'ildi. Ya bolasi ham xudo xohlasa mana xaltasi go'sht yelimi, qog'oz yelim xudo xohlasa. Mana bolachasi. Mana tog'asi. Mana. Mana xaltasi bo'shadi. Yana bor sut xudo xohlasa mana paqir. Bolasi qo'yaylik. Bolasi paqirda suti mana. Mana bo'shadi yelin akalar. Oddiy bo'lib dastlabkasicha narxi 22 500 000 kami bor. Ishqibozlar aloqaga chiqadi.